Qrimdan boshlangan mojaro Qrimning qaytarilishi bilan yakunlanadimi? Qurollarni tarqatmaslik shartnomasining to'xtatilishi ortidan yangi harbiy mashg'ulotlar e'lon qilindi. Xitoyning tinchlik rejasi qanday maqsadni ko'zlagan? Xitoy va Tayvan o'rtasidagi harbiy mojaro shubha ostida. O'zbekistonlik xalqaro yuk tashuvchilar Transport vazirligi tomonidan ogohlantirildi. Assalomu alaykum. Kun yakunida Daryo o'z jamoasi bugunning eng muhim voqealaridan sizlarni xabardor etishda va hodisalarni sharhlab borishda davom etadi. Ukraina prezidenti o'z sahifasida 2014-yilda Qrim parlamenti binosi oldida bo'lib o'tgan mitingga bag'ishlab xabar joylashtirdi. Rossiya agressiyasi 9 yil avval Qrimdan boshlangandi. Qrimni qaytarish orqali biz tinchlikni tiklaymiz. Qrim ozod bo'ladi, deyiladi Zelenskiyning postida. 2014-yilning 26-fevralida Rossiya parast va Ukraina parast faollar Simferopoldagi parlament binosi yaqinida keng ko'lamli mitingga to'planishgan. Ikkinchi guruhga Qrim Tatar xalq majlisi boshchilik qilgan. Miting ishtirokchilari o'rtasida to'qnashuvlar bo'lib o'tib, 30ga yaqin kishi yaralangan, 2 kishi halok bo'lgan. Mana shu aksiyadan 1 oy o'tmay Rossiya Qrimni anneksiya qildi. Hozirda bir qator ukrainalik harbiylar va g'arb ekspertlari Ukraina 2023-yil davomida Qrimni ozod qila oladi deb hisoblamoqda. Biroq bunga erishish uchun g'arb davlatlari Ukraina qurolli kuchlariga kerakli barcha qurollarni yetkazib berishi zarur. Eslatib o'tamiz, ayni vaziyatda Vladimir Putin Rossiyaning strategik hujum qurollarini tarqatmaslik to'g'risidagi shartnomadagi ishtirokini to'xtatgan. Ushbu jarayonda Germaniya Rossiya prezidentiga signal sifatida AQSh va Polsha bilan birgalikda harbiy mashg'ulotlar o'tkazishini e'lon qildi. Ukrainada urush boshlanganining 1 yilligi munosabati bilan Pekin 12 banddan iborat tinchlik rejasini taqdim etgandi. Unda Xitoy tomoni davlatlarning suvereniteti, hududiy yaxlitligini hurmat qilish, harbiy harakatlarini to'xtatib, qayta muzokaralarni boshlash va bir tomonlama sanksiyalarni bekor qilish takliflarini bergan edi. Shundan so'ng Rossiya Tashqi ishlar vazirligi Xitoylik do'stlarining Ukrainadagi mojaroni tinch yo'l bilan hal qilishga hissa qo'shishga bo'lgan samimiy istagini qadrlashini bildirdi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy esa Pekin takliflarini tinchlik rejasi sifatida ko'rmadi. "Menimcha Xitoy bu borada o'z fikrlarini bildirganga o'xshaydi", degan Ukraina rahbari. "Xitoy mojaro haqida gapira boshlagani yaxshi. Boshqa savol esa, bu so'zlar ortida nima bor?" AQSh prezidenti Joe Biden Xitoyning tinchlik rejasini faqat Rossiya uchun foydali deb atadi. Germaniya kansleri Olaf Scholz esa takliflarda Rossiya qo'shinlarini Ukrainadan olib chiqish bandi yo'qligiga e'tibor qaratgan. Ayni vaziyatda Rossiyaning Ukrainadagi tajribasini hisobga olgan holda Xitoy yetakchisining Tayvanga bostirib kirish rejasi shubha ostida qolmoqda. Bu haqda AQSh Markaziy razvedka boshqarmasi direktori William Burns CBC telekanaliga bergan intervyusida aytib o'tdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putinning Ukrainadagi tajribasini Si Szinpinchalik diqqat bilan kuzatayotgan xorijiy yetakchi yo'q, deydi Burns. Uning so'zlariga ko'ra, Xitoy rahbarining Tayvan ustidan yakuniy nazoratni qo'lga kiritish haqidagi ambitsiyalari juda jiddiy qabul qilinish kerak, ammo bu harbiy mojaro hozircha muqarrar degani emas. O'zbekiston Transport vazirligi Belarus orqali Polshaga xalqaro yuk tashish bilan shug'ullanuvchilarni ogohlantirdi. Qayd etilishicha, Polsha Ichki ishlar vazirligining tegishli qarori bilan 21-fevraldan Belarus bilan Kozlovichi chegarasi orqali barcha yuk avtotransport vositalarining ikki tomonlama harakatlanishi noma'lum muddatga to'xtatilgan. Hozirga kelib ushbu chegarada xorijiy mamlakatlar yuk tashuvchi transportlari to'planib qolgan. Vaziyatni kuzatadigan bo'lsak, avvalroq Polsha Belarus bilan chegaradagi eng yirik nazorat o'tkazish punktlaridan biri Bobrovnikini ham yopib qo'ygan edi. Polsha Ichki ishlar vaziri Kaminskiyning ta'kidlashicha, bunday qaror davlat xavfsizligi manfaatlaridan kelib chiqqan holda qabul qilingan. Eslatib o'tamiz, bulardan tashqari hozirgacha Polsha va Belarus o'rtasidagi yana 3ta nazorat o'tkazish punktlari yopilgan. O'zbekiston Transport vazirligi shu munosabat bilan milliy tashuvchilardan Yevropa mamlakatlariga yuk tashuvlarini amalga oshirishda ushbu holatni inobatga olishlarini so'radi. Ta'kidlanishicha, hozirda o'zbek milliy tashuvchilari yuk transportlarini Litva chegarasi orqali to'siqlarsiz harakatlanishini ta'minlash uchun muzokaralar olib bormoqda. Yevropa davlatlariga harakatlanayotgan milliy tashuvchilarda ushbu vaziyat yuzasidan savollar tug'ilsa, quyidagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qilishlari mumkin. Siz bilan Daryo kundaligida Oysanam Bulomjonova bo'ldi. Bizni boshqa ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatib boring.